Bugun onamlarni больницаga olib bordim. Qo'limda tayinli pul qolmadi. Allohga o'zim 300 ming ishlab kirsam, onamning dorilariga ham, benzinimga ham yetadi. Bu klientni oldimu, ishqilib uzoqga bormasin dey. Benzinim kam, metanim ham qolmagan. Maylim, bir gap bo'lar. Hammasi yaxshiligi. Alo, assalomu alaykum. Biz taksidan telefon qilyotgandim. Men keluvdim. Ha. Biza bora olmaydigan bo'lib qoldik-da, shu pulni oling. Bu yerda ko'p-ku. Sizni nasibingiz ekan. Ancha kutib qoldingiz. Biz rozimiz.